Assalomu alaykum, qadrli tomoshabin. Muborak juma kunining fayzli lahzalarida siz yaxshilar bilan yana ko'rsatuvimiz orqali ko'rishib turganimizga behisob shukrlar bo'lsin. Dinimizda o'ziga xos nishonlanadigan bayramlar va kunlar bor. Ana shunday bayramlardan biri Qurbon hayiti, buning shukuhli kunlari hali uzoq davom etadi. Chunki erteng dindan boshlab hojilarimiz o'z vatanlariga qaytadilar va ko'plab xonadonlarda ularni kutib olish marosimlari bo'lib o'tadi. Tilimizdagi bayram hayit so'zi arab tilida id so'zi bilan ifoda qilinadi va qaytish ma'nosini bildiradi. Bayramlar qayta-qayta kelgani uchun id deb nomlangan. Mo'min musulmonlarga Alloh taoloning ko'plab xayru barakasi bo'lgan ikki id kunlari qayta-qayta keladi. Bugungi ko'rsatuvimizning mavzusi dini bayramlarimizni o'tkazish va safardan qaytgan hojilarimizning kutib olish odoblari haqida bo'ladi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Har bir xalq, millatning o'z bayrami bo'lgani kabi musulmon ummatini ham o'z bayrami bor. İslom dinida asosan yillik bayram sifatida ikkita bayram nishonlanadi. Bu Ramazon hayiti bayrami bo'lsa, ikkinchisi Qurbon hayiti bayrami hisoblanadi. Bu ikkala bayram İslom dinida eng asosiy rukunlardan biri bo'lmuş ikkita ibodatdan keyin nishonlanadi. Birinchisi Ramazon hayiti Ramazon ro'zasini tugatganlik munosabati bilan Shavvol oyining 1-chi kunida nishonlanilsa, Qurbon hayiti bayrami esa ulug' haj ibodatini amalga oshirib bo'lgandan keyin Zulhijja oyini 10-chi, 11-chi, 12-chi va tashriq kuni hisoblanmish 4-chi, 14-chi kunida nishonlanadi. Shu jihatdan bu bayram islom dinida ulug' bayramlar hisoblanadi. Anas roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam Madinaga kelganlarida ularning o'yin kulgi qiladigan ikki kunlari bor edi. Bu ikki kun qanday kun deb so'radilar. Jahiliyatda o'ynaydigan kunimiz edi deyishdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam albatta Alloh sizlarga u ikkisi o'rniga ulardan ko'ra yaxshi Azho va Fitr kunlarini berdi dedilar. Sunan egalari rivoyat qilishgan. Har bir bayramda o'z odobi, tartib-qoidalari mavjud. Bizni hadislarimizda, kitoblarimizda buni tartib-qoidalari, odoblari aytib o'tilgan. Jumladan buni biz ikkiga bo'lib olishimiz mumkin. Birinchisi, Qurbon hayitida amalga oshiriladigan amallar, odoblar vojib amal hisoblanadi. Ikkinchisi esa sunnat va mustahab bo'lgan amallarga bo'linadi. Avvalo vojib bo'lgan amallarga o'sha hayit kunida o'qiladigan namoz, ya'ni hayit namozi va hayit namozidan keyin so'yiladigan qurbonlik amalimiz bu vojib amal hisoblanadi. Alloh taolo Kavsar surasida bunday degan. Albatta, biz senga Kavsarni berdik. Bas, Robbinga namoz o'qi va jonliq so'y. 1-chi va 2-chi oyatlar. Olimlarimiz ushbu oyat tafsirida mana shu oyatda zikr qilingan namozdan murod hayit namozi va jonliq so'yishdan murod esa qurbonlik kunlarida qilinadigan qurbonliklar nazarda tutilgan deb aytadilar. Bu amallardan tashqari bu kunda qilinadigan boshqa sunnat mustahab amallar borki, ularning hammasi o'zaro mehr-oqibat, do'sti birodarlarni ziyorat qilish, ularning ko'ngilini shod qilish kabi amallar sirasiga kiradi. Uqba ibn Omir roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam Arofat kuni qurbonlik va tashriq kunlari biz ahli islomning bayramimizdir. U kunlar yeb ichish kunlaridir dedilar. Sunan egalari rivoyat qilganlar.
Yukarıda biz İslam dininde asosan ikide yıllık bayram, yani Kurban hayeti ve Ramazan hayeti varlığını eğitip öttük. Ve bizni hadislerimizde göre İslam dininde yani haftalık bayram sıfatında Cuma günü ham bayram sıfatında nişanlanadı. Ve bu Müslümanlar bu günde yığılıp huddu hayit bayramdaki kabı toplanışadı, gusül kılınadı, özleri hoşbuylar sipip, birbirini mübarekbat etip, Cuma namazını ada kılışke çıkardı. Cuma günü de ulu savablı vaxtlar var. O günde kimdi ki, eğer dualar uşa vaxtge doğru kip kalsa, onu duaları kabul buluşu eğitilgen. Uşa Cuma günü de Peygamber aleyhisselamge salavatlar yubarılsa, elbette bunu fazileti cüde katta ikenliğe eğitip ötilgen. Lekin, ahirge peyitlerde halkımız, bazı insanlarımız içinden gepleri de, Cuma bilen tabrikleş bu bid'at, Cuma günü kıyamet buladı, şu üçün bunu tabrikleş mümkünmez. Yoki sahabeler, peygamberimiz birbirlerini Cuma bilen tabriklemegen degen gepler yuradı. Bunga kısa olunda kılıp cevap verişimiz mümkün ki, bir neçe cihattan biz bunu mümkünlüğünü keltirişimiz mümkün. Birinciden Allah Ta'ala Kur'an-ı Kerim'de şimdi merhamet kıladı ki, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقولوا للناس حسنا صدق الله العظيم. Yani insanlarga çırayla güzel sözlerini sözlerini deyiladi. Peygamber aleyhisselamdan Abu Hurayra radhiyallahu anhu rivayet qilgan hadisda aytiladi ki, "El-kalimatu tayyiba sadaqatun." Yani bir yaxshi gap ham sadaqadir degan. Cuma bilan bir-birini muborak qilish bu yuqorida aytilgandek chiroyli so'zlash va yaxshi gap va sadaqa hisoblanadi. Ikkinchidan, cuma kuni bilan tabriklash bu hadislarda, oyatlarda aytilgan umumiy duo qilish sirasiga kiradi. Çünkü ayetlerde Allah Ta'ala menga dua kılınlar, men icabat kılaman degen. Ya ki hadislerde kim ki menga dua kısa, onu icabat kılaman. Dua kılmagan insandan Allah Ta'ala gazap kılınışı aytib o'tilgan. Şundan kelib çıkıp, cuma günü de insanlar bir-birini mübarakbat kılışı, mana shu ayet ya ki hadislerde tahtiga kiradi ve mana shu manasiga to'g'ri keladi. Şu cihattan bir-birini cuma bilan tabriklash yukarıda aytilgan ayet hadislerde manasiga to'g'ri keladi ve ularga hiç qanday bir zid kelmaydi. Abu Luboba Badriydan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Kunlarning sayyidi va ulug'i juma kunidir. U Alloh azza va jallaning huzurida. Fitr kunidan ham, Asho kunidan ham ulug'dir." Ahmad va Ibn Moja rivoyat qilganlar. Olimlarimiz haj odoblarini 3ga bo'lganlar asosan. Birincisi hacdan aldığı adablar, ikincisi hac devamındaki adablar ve üçüncüsü hacdan kaytkendiğindeki adablar. Hacdan aldığı adablarga, hacdan keçişten aldığın avvalı insan seferge tayyorgarlık kuruş gerek buladı. Seferge keçişten aldığın tavba kılıp, tavba tazarru kılıp, birer insanın köylünü ağrıtken bulsa, onlardan keçirin soruş gerek buladı. Ve ata anası eğer mevcut bulsa, onlarda duasını alıp, yakşı bir niyetlerde kılıp kalış gerek buladı. Ve hacga boradigan o'sha saflaydigan pulini haloldan topib, halol bir kasb koridan hacga borishi bu maqsadiga muvofiq hisoblanadi. Keyingisi safar davomida bu hacda chiroyli amalga oshirish kerak bo'ladi. Bunda o'sha hacda noto'g'ri ishlarni qilmaslik, fahsh yoki uyat so'zlarni bir-biri bilan tortishib, g'ibat qilib, mana shunday ishkin ishlardan saqlanish kerak bo'ladi. Va hacdan qaytgandan keyingi eng asosiy odoblardan biri hacdan kelgandan keyin boshlanadi. Peygamber aleyhisselam hadislerde aytganlar ki, "El-haccul mabrur leysa lehu ceza illel cennet." Yani mabrur, makbul hacni mükafatı fakat cennettir deganlar. En asası hacdan keyin insanı o'sha holati o'zgarish kerak bo'ladi. Olimlarimiz bir insonning hajini qabul bo'lishini alomatini quyidagicha aytganlar. Ya'ni bir inson hajdan kelgandan keyin uni holati yaxshilikka o'zgaradigan bo'lsa va u taqvo yo'liga kirib, gunoh ma'siyatlardan tiyilib, ibodatlarga oldingidan qaraganda yana ham bir yaxshi bardavom bo'ladigan bo'lsa, bu insonning haji qabul bo'lganligining bir alomati hisoblanadi deydi. Lekin shu o'rinda bir narsani ta'kidlash kerakki, hajga borib kelgandan keyin insonlar ko'pincha riyo, dabdabaga va isrofgarchilikka yo'l qo'yish holatlari yuzaga tashlanib turibdi. Ba'zilarda umra yoki hajdan kelgan ota-onalarini tuyalarga, ulovlarga mindirib kutib olishlar yoki aeroportdan kutib olishda karnay surnaylar bilan kutib olish,
holatlari yoki uzoqdan uzun gilamlar, payandozlar to'shab kutib olishlar bu shariatni ko'rsatmalariga va aynan ibodat hisoblanadigan haj ibodatlarining maqsadlariga bu to'g'ri kelmaydi. Va bu dinimizda eng asosisi riyo davdaba amallari har qanday ibodat bo'lishidan qat'iy nazar uni barbod qilishi va uni savobini esa yub yuborishini hadislarda ta'kidlangan. Jabirjon, Javlon, bu uyda biror kimsa bormi? Ye, hormaydi bolalarim. Va alaykum assalom. Va aylanib ketay, bolajonim, yaxshimisan, tuzimisan, sog'liging yaxshimi? Yaxshi yuribsanmi, sen yaxshimisan? Tinchmisan? Isib ketibsan-ku boshingdan issiq o'tib ketibdi, bolam. Aylanib ketay. Qani? Assalomu alaykum amma. Uyda bironta bir katta odam. Keling amma, keling. Jabirjon? Assalomu alaykum. Ya, bo'ylaringga bo'ytmoqman, bir kelib ketay. Aylanib ketay, yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? Jabirjon, sog'liging yaxshimi? Voy, aylanib ketay. Ey xudo jonim, bularga bir qarab o'tdim ichkaridagi sumkani shuga. Tartibga keltirib yollar. Voy, amma jonim, yaxshi o'rgiling. Ey, bormisan? Yaxshi o'rgiling, o'zim ham sog'inib ketdim seni. Amma keldi, amma keldi. Amma jonim, uyingni biroq ko'tarib kelsa ham bilmaysan, yotib uxlab. Yo, endi harakatlarni qarab o'tdim. Ichkari kiring, opa, ichkari. Amma ko'zga kechirmasam bo'lmaydi, ko'p. Ichkari, ichkari bo'l, yuring. Yuring, amma jon, ichkariga kiraylik, yuring. Qara, to'xta, to'xta. Ha, voy. Uyda nima qilasan, dimiqib? Mana so'ringda o'tiraylik. Oh, biram mazza, biram mazza. G'ir-g'ir shabada deysizmi? G'ir shabada. Ha. Qani, yuringlar. Bilasiz, amajon, mana bilasiz. Qani, yuring. Kirsiz bo'lardi. Mayli, mayli, g'ir-g'irgina shabada mazza qilib ayvonda o'tiramiz. Qani, amin. Amin. Tanish xatlik xotirjamlik bo'lsin. Ilohim, safarga ketgan hojilarimiz İhsan aman yurtimizga qaytib kelsin. Allohu akbar. Allohu akbar. Amma yaxshimisiz? Yaxshi. Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi, xudoga shukr. Ha, o'zingizlar tinchmisizlar? Yaxshi yuribsizlarmi? Meni bolalarim ham yaxshimi? Oh, oh, oh. O'ynanib ketdik. Oh, oh, bolaginalarimdan. Hammang yaxshimisan? Men yaxshiman. Dangalidan gapirsam, bir maslahatli ish bor deb chaqirgan ekansanlar. Mana keldim. Nima gap? Tinchlikmi? Ammajon, shu gapingizga bormanda. Hech gapni cho'zmay, dangal-dangal gapirasiz. Rasa yaxshi ko'ramasiz, bilasizmi? Ha, endi o'tiramanmi? Haligi ammamni buzog'iday shalpayib. Ha, bo'ladigan ishni bugani yaxshi. Albatta, albatta. Ishni pishgani yaxshi. Ha, o'shanchun siz bilan maslahat qilamiz deganmi? Siz bo'lmasangiz kim bilan maslahat qilar? To'g'rimi? To'g'ri. Borlaringga shukr, ilohim. Qani, nima gap? Gapiring. Ammajon, mana bugun hayitda 3-chi kuni. Ertadan boshlab hajga ketganlar kela boshlashadi. Shunga otajonim bilan onajonimni ham chiroyli qilib kutib olishimiz kerak, ammajon. Nima maslahat berasiz? Albatta kutib olamiz. Okaginam bilan kinoyjonim mana shunday chiroyli bir muborak joylarga borib keladi-yu, bizga kutib olmaymizmi? Uni ustiga mana shu qishloqda faqat shularga nasib qilgan bo'lsa. Hammaga ham nasib qilmagan, amma to'g'risiz, to'g'ri aytdingiz. Ha, ammajon, men ham shuni aytamanda. Butun qishloqdagilar kutib turishibdi ularni kelishini. Kimsan, ergash bog'bona? Mana shu qishlog'imizdagi qancha dov daraxtlarni dadamiz ekkanlar. Ayniqsa mevali daraxtlarni, to'g'rimi opa? To'g'ri. Uning ustiga kim daraxt sudab kelsa, erim mehamaga topib beradilar. Bu bir aka esingizdami? Yolg'on daraxtmidi, novamidi,
Qo'shnimiz Farg'onadagi sudab chiqdi. Farg'onadagi. U erim masdan Farg'onadagi bo'lib olib kelgan. Yong'oq daraxtiga. Farg'onadagi olib kelish ham mayli, o'zlari yetib berganlar, esingdami? Akajonim, bunday ishlarni juda juda ko'p qilganlar. Ko'pni duosini olganlarda. To'g'ri. O'shanga ammajon ota-onam kelishlariga boqib qo'ygan katta qo'chqorimizni bittasini so'ymoqchimiz, oyoqlarining tagiga. Voy baraka top. Juda yaxshi qilibsan, bolam. Meni ham amma yaxshi boqib qo'ygan bitta novosim bor. Ben hem uşağın oylağın teyge soymakçıma. Baba da kirli ketti, konu koştu ne degen diye kadımda şu lükeledi. Kupçilik yeri. Kupçilik yeri. Tanış bilişlerim bana uzun ya. Ana, ama can, kurduz mu bana o kemlana? Cüde yakışı. Bereket olsun. Onun üstüge... Kurgule uzun cigarlarımla. İlahım, onun üstüge ama can, üçte video çekepleşip koyuyen mi? Oy, innamın ça üçte. Üçte sizden biri otonomlu aeroporttan videodan alışı başlasa. İkincisi yolla oladı. Üçüncüsü darvozanın tagidan ostona geçe oladı. Ana. Başkaça buladı de amma can. Doğru de amma bitti video için otonom kiyotkenini maşinanın içinde hop geledi. Doğru mu? Doğru be doğru. Ha amma can. Turtta uyga çırayla kırıp joylarını tayyorlap koydum. Köngildeki de yıkılıp. Cüde yakışık sen. Keyin mana pastga hovliga ukajonlarim chiroyli qilib stol-stullarni zamonaviy qilib qo'yishmoqchi. To'ppa-to'g'ri. Bo'ladi, mana zakaz qilib olib keltiramiz stol-stullarni, to'g'rimi aka? Undan keyinchi mana bu ayvonni ham chiroyli qilib bezatib qo'yinglaring, xo'p? Albatta, ammajon. Ayvonni chiroyli qilib, chiroyli ko'rpachalarni tashab, gulini guliga qilib qo'yamiz. Keksalar, keksalar o'tiradi, ukajon. Dasturxonni zo'r qilib yasating. Ammajon. Otam bilan onamga Endi hajdan hamma keladiganlar bilasiz-ku, sovg'a salomlar bilan kirib kelishadi. O'shalarni ovora bo'lib olib o'tirmanglar deb o'zim aytdim. Sherdan o'zim olib qo'yaman, sizlar ovora bo'lmanglar dedim. To'g'ri qilibman-mi, ammajon? To'ppa-to'g'ri. Oldingmi? Oldim, ammajon. Qo'yarmidim? 100 ta tasbih, 100 ta surma, 100 ta misvoq, 150 ta Joy namoz, joy namozni ham anaqasiz. Qimmatidan zo'ridan kengrog'i bor-ku. Xudo ichkisidanmi ish qilib? Xudo xolasa. 150 ta joy namoz oldim. Ammajon, keyin do'pomatsin? Voy, do'p oldim, 100 ta oldim, yetadimi? Erkaklarga. Yana anaqa xina, xina oldim. Xudolarga nima olding? Xudolarga alohida ammajon. Turetski chiroyli ro'mol. Ustalarga haligi arabizga abayalardan oldim. Gulini guliga qilib. Qudalarni hammasiga boshdan oyoq sarpa. Bo'ladimi? Albatta patsvet. Ro'mol abayaga. Ana, juda ham yaxshi. Juda. Hali ko'rasiz ammajon. O'zingiz baho berasiz. Butun qishloqni og'izda aylansin debsiz-da, opa. Ha, endi bo'lganda bo'lsin deyman-da, bilasan, opaymi? Qoyil qoladi og'zi ochilib. Baholasa. Yaqinlarga endi ammajon bu yoqdan olib kelishar, xudo xolasa. Mana o'zimizga, jigarlarga, yaqinlarga, xudo xolasa. Voy, olib kelmasalar ham mayli. Voy, o'zlari ison omon kelvarsin. Albatta, ilohim, omon ison kelvarsin. E, menga qaranglar. Poyondozni nima qilding? Poyondozni. E, amma poyondozni men afamleniya bilan birga gaplashib qo'yganman. Hammasi ichida. Poyondoz, kalnay sunni, qizil gilam, gullar bilan birga bo'ladi ichida. Guli ko'proqmi shu? Ya aka ko'chaning boshidan darvozaning tagigacha bo'ladi. Ha, bo'ldi. Yo, qizil gilam hamma bosib tashlaydi uka. To'g'ri. Men o'zim chiroyli qilib. To'g'ri, bosib tashlaydi, bosib. 50 metr oppoq poyondoz olib qo'yganman, yana alohida u. Namuncha 50 metr? Ko'chaning boshidan darvozagacha 50 metr. Hammasini hisobini olganman, ammajon. Keyin darvozadan bu yog'iga yana 20 metr qimmatidan olganman, duxoba, qip qizil cho'g'day. Bo'ladimi? Bo'ladim. E, ukajonlar, karnay surna esdan chiqmadimi? Ha, opa. Gaplashdinglarmi? Men hozir aytdim-ku, afamleniyani ichida karnay surna, gul hammasi birga edi. Mana shu karnay surnachilarga aytinglar. Butun qishloqda ovozi jaranglab chiqsin. E, amma, qishloq tugul bor-u, aeroportgacha bormoqchiman karnay surna. Mana sportchilarni ham shunaqa kutishyapti-ku. Ha, bular Allohga eng ulug' farzlardan birini bajarib kelishyapti-ku. To'g'ri bo'ladi. To'g'ri, ammajon aytganda, uch xil ovqatga tayyorgarlik ko'rib qo'yganman, bo'ladimi? Ikki xil ovqat yetadi. Bu issiqda ko'p ovqat yeyotmaydi. Men uchinchisiga chiroyli qilib go'ja qilib beraman. Ammamga qo'y. E, kimsiz? Go'jachi degan nomingiz bor, bilasiz qishloqda. Nomeradin siz. Mana o'tamiz-a. Rayxonlardan to'ra qilib berasiz. Ha, jambaxta urmagin.
Ay endi buğun rahmetliden ötken de menge. Gocanın bozulduğunu ben uzun kıbı edemem sizge. Bu oldu, bu oldu. Hop, bu oldu mu? Bu oldu şekilli ama can. Yana ne mi kaldı? Kelişkeniden keyin bir hudaya kıvarasılar mı? Degen. Ama. Hudaymaz. Biz bütün kışlak aş bir mahçımız. Doğru mu ki? Topa topa. Bereket topa. Ha endi men ixcham gina bo'ladi deb o'ylabman. Hammaylar bu yog'i o'zingizlarni himmatingizga. Bolam, mayli. Ota-onalarga qancha qilsanglar shuncha kam. Ilohim tanijoni sog' bo'lsin. Akaginam deyam. Ye? Nima xabar? Xabar kepti. Xo'sh, dadamdan o'yindan so'yinchi beringlar. O'yinchi yaxshi. Xuddi biz yig'ilib turganlarimizni sezganlarda. Tezroq o'qi, ukajon. O'qisangiz, aka. To'xtab, to'xtab turinglar, mana. Odam kuttirmasdan-ey. O'qib beraman, eshitinglar. Xo'p. O'g'lim, yozayotganlarimni iloji bo'lsa, opa ukalaring yig'ilishganlarida o'qib bergin, debdilar. Xo'sh-xo'sh. O'qiyman, mana. Aziz farzandlarim. Alhamdulillah. Mana onang ikkovimiz haj amalini ado etib bo'ldik. Ilohim amallarimizni dargohida qabul qilgan bo'lsin. Bu joyga kelib inson kim ekanligi, bu dunyoga nimaga kelgani va umri davomida qanday ishlar qilganini Allohimning oldida hisobot berar ekan. Juda ko'p ko'z yosh to'kdik. Behisob shukr. Onang ikkimiz sizlarni halol va yaxshi tarbiyaladik deb o'ylaymiz. Meni endigi topshirig'imni ota-ona amri va buyrug'i deb biling. Bilaman, hozir hammangiz bizlarni borishimizni kutib olish taraddudidasizlar. Bizni ortiqcha chiqim va dabdabalarsiz juda kamtarona kutib oling. Mehmonlarni kutaman deb isrofga yo'l qo'ymang. Onangni aytishicha, ko'chamizning oxirida yashovchi Fozil otaning nabirasi jiddiy kasallikka chalinibdi. Zudlik bilan operatsiya qilinmasa, butunlay ko'rmay qolishi mumkin ekan. Unaqa operatsiyalar esa chetda qilinarmish. Begunoh bir bola bu yorug' olamni, mana shu sizlar ko'rib turgan tog'larimizni ko'rolmay yashasa, biz qanday qo'shni bo'lamiz? Qanday birodar mu'min musulmon bo'lib bosh ko'tarib yuramiz? O'ylaymanki, sizlarga bergan tarbiyamiz sizlarni bunday holatga bee'tibor qarab turishingizga aslo yo'l qo'ymaydi. Agar ana shunday savobli ishga jahd qilsangiz, nafaqat bizni, balki barcha qishloqdoshlar oldida yuzimiz yorug' va yaratganning oldida amallarimiz mustajob bo'lishiga sababchi bo'lgan bo'lar edingiz. Bizni kutib olish uchun sarflaydigan mablag'ingizni ana shu xayrli ishga bag'ishlang. Sizlardan rozi bo'lib yaxshi ko'rib qoluvchi ota-onangiz. Haj umra ibodatlarida shunday bir holatlar yuzaga kelyaptiki, yaqinda bir holat bo'ldi. Bir tanishimiz umraga borish uchun ariza yozgan va uni vaqti bo'lgan, lekin u umraga bormayapti. Nima uchun endi umraga bormayapsan deb so'raganimda, men umraga agar boradigan bo'lsam, qurbim yetadi, lekin qaytib kelgandan keyin bizning hududlarda bir umrani xarajatidan ko'ra bir necha barobar katta sarf-xarajat qilib odamlarni kutib olinadi. Mana shundan men qo'rqib umraga bormayapman degan gapni aytdi. Hajga borib kelish mansab yoki elga xizmat emas, balki inson o'zi uchun qilgan amali xokisorlikning cho'qqisidir.
hajga borgandan faxrlanish, hoji aka demasa xafa bo'lish, dabdaba bilan kutib olishni talab qilish hech to'g'ri ish emas, deydi Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf nomidagi masjid imom noibi Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Yana bir tanishimiz esa umra navbati keldi, nimaga umraga bormayapsan deb so'raganimda, endi 1-2 yil kutaman, inshaalloh hajga navbatim kelsa hajga borib kelaman. Chunki o'sha umradan ko'ra katta bir xarajatlar majbur bo'lib qolamiz. Bir yo'la to'la hajni amalga oshirib kelib, birdaniga xarajatni bitta katta xarajat qilib, bu ziyoratchilarni kutib olamiz degan gapni aytib qoldi. Demak, biz mana shunday hajdan kelib qaytganda amalga oshiradigan ziyoratlarimizda dabdabaga, riyokorlikka va isrofgarchilikka yo'l qo'ymasligimiz kerak va shariat belgilagan chegaradan tashqariga chiqmasligimiz kerak bo'ladi. Va eng asosisi mana shunday ziyorat yoki bayram kunlarida Alloh taolo buyurmagan bir ishlarni o'zimizga lozim qilib olmasligimiz darkor hisoblanadi. Va suhbatimiz so'ngida hajga borib, haj ziyoratini islomning eng asosiy rukunlaridan birini bajarayotgan hoji ota, hoji onalarimizni hajlarini Alloh taolo hajji mabrur, ya'ni maqbul haj qilishini so'rab qolamiz. Ular o'z yurtlariga omonlikda qaytib kelishini Alloh taolodan so'rab qolamiz va uyiga qaytganlarida ular mana shu haj ibodatini bizlarga hajda bo'lgan taassurotlarini va chiroyli bir odob-axloqlarni sifatlash berishini va eng asosisi bizlarga bu hajdan keyingi hayotlarida o'rnak va namuna bo'lishlarini Alloh taolodan so'rab qolamiz. Ziyorat asli ibodat. Bu haqda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shunday deb aytgan ekanlar. Qiyomat kuni shunday nurdan bo'lgan taxtlarda nurdan bo'lgan kiyimlarni kiyib, nur taralib turgan kishilar bo'ladi. Bular kimlar? Payg'ambarlarmi yo shahidlarmi deyishadi. Shunda bular bir-birini Alloh uchun ziyorat qilgan odamlardir deyiladi. Azizlar, har birimizga yaqin qavm qarindoshlarimizni, ayniqsa yoshi katta ulug'larimizni tez-tez ziyorat qilib turish nasib etsin. Keyingi ko'rsatuvlarimizgacha yana ko'rishguncha xayr deymiz. Omon bo'ling.